Payg'ambar ikkalamizni, mana siz bilan meni mana shunday qilib xos birodar qilib qo'yib, mana bittang ansorsan, bittang muhojirsan, ikkalang bugundan boshlab ajralmassan, bir tanu bir jonday harakat qilishing kerak, ikkalang urushda ham birga urushasan deb payg'ambar mana shunaqa degan o'sha payt o'shalarga. Bizga ham agar shunaqa moment bo'lsa, men sizga bitta xotinim berib yubora olaman inshaalloh. Tushunyapsizmi? Men bermayman. Olsangiz ham bermayman. Nimaga bilasizmi? Nega men beraman? Yo, nimaga men berib yubora olaman bilasizmi? Nega? Payg'ambarimizda so'zlari bor. Agar o'zingni o'zingga ravo ko'rgan narsani birodaringga ravo ko'rmaguncha sen mo'min bo'lolmaysan degan gaplari bor. Xo'p, mana bu narsani tushundim. Siz tushunmayotgan narsangiz xotin bu личный вещь emas. Masalan, sizni kissangizdagi tanga emaski, olib otsangiz. Xotin u sizni sevadi, siz uni sevasiz. Unga ham qalb bor, unga ham mehr ko'zi bor. U masalan o'rtog'ingizni yomon ko'rar, может быть. O'rtog'ingiz ko'rdir. Qaydan bilasiz? O'rtog'ingiz kaldir. Unaqada sizni gapingiz ana oyatni shunday отказ qilib yuboradi. Unda ikkinchi xotin olsangiz ham xuddi shu ma'no kelib chiqadi, Abdu. Nega? Nimaga? Mana bitta qarang, bitta qarang. Bitta xotinni muhabbat bilan sevyapsiz, u ham sizni sevyapti. Ikkinchi xotinni olsangiz, ana birinchi xotiningiz aytadi-da, "Qani seni muhabbating, men yolg'onchi ekansan, iflos ekansan" deb ketib yuboradi-da u. Yo'q. Nega ketib? Nimaga yo'q? Nimaga yo'q? Nega? Любой hozirgi ayollar shunday qilyapti. Tushunyapsizmi? Men o'zimni beryapman, uni bermayapman. U hozir sizni mana bu hadisingizga ko'ra bu ayol qanday desak, bir keraksiz buyum yoki bir fohishaga o'xshabdi. Bir kun bir Yo, kun yo. Ya, u siz Ayolni fikringizni huquqi toptalib bor. A, o'sha ikkinchi xotin olganda ham ayolni huquqi toptalayapti-yu, bir tiyin bo'lyapti huquqi. Hozir men hozir to'xtang. 3 oy bor yo'g'i 3 oy yashayapti, boshqa erkakka eshakday berib yuborilyapti. Bu ayolning huquqi emas bu. Bunaqa Yo, huquq endi yo'q. yana bitta narsa, Abdu, siz bitta narsani tushunmayotgan joyingiz, hamma o'shanaqa 3 oy foydalanib birovga berib yuborayotgan haromxo'rlar haqida gap ketmayapti bu yerda. Mana sahoba qilyapti-yu. U sahoba qildi degan hamma shunaqa qilish kerak sunnat degani emas-ku bu, Abdu. Biz ergashamiz-u. Ha, mana buni Ergashmaysiz. biz ergashishligimizga buyurilganmiz. Payg'ambar qilmadi-yu, sahoba-yu. Yo'q, payg'ambar qilmagan bo'lsa ham sahoba qilgan bo'lsak, mana shuni siz sahoba qildi desangiz, siz ergashishlikka majbursiz. Mana shuni Yo'q, qildi. yo'q. Unaqa sahobaga ergashish majbur degan narsa, unaqa qoida yo'q bunda. Oching unda Tavba surasi 100-oyatni oching. Mana buni siz yaxshilik deb bilsangiz, sahoba mana shuni qildi desangiz, Alloh Taolo aytayaptiki, arobiylar va ansorlarga yaxshilik bilan ergashganlar deyapti. Birinchi peshqadam arobiylar va ansorlarga yaxshilik bilan ergashganlar. Yaxshilik deb bildingiz, tamom ergashasiz. Xo'p, yaxshilik deb bilsa, siz yaxshilik deb bilyapsizmi shuni? Yo'q, men yaxshilik deb bilmayapman, lekin buni Ergashmang, bo'ldi, majbur emas-ku. Yo, Tushunmadim. mana siz yaxshilik deb bilmayapsiz, ergashmang, bo'ldi, nima muammo? Muammo nimaga desak, endi hammaga o'rnak bo'ladigan o'sha yerda payg'ambarni ko'rgan insonlar bu ishni qilishi mumkin emas. Tushunmadingiz, birgina sahobani bitta qilgan ishi u qilmadi ham hali, shunaqa deb ko'rdi, u bari qabul qilmadi, u voqea bo'lmadi. Nima keragi bor bo'lmagan voqeani bitta odamni gapini ushlab olib, ana xuddi bir bitta podani ichida, bitta qo'yni otarni ichidan kirib, bitta itni qulog'idan sudrab chiqqan odamga o'xshab nima keragi bor bitta narsani tortib olib, u sudraverishdi odamga. Akam, masalan, siz bilan men yaqinda tanishdim, dindor, to'g'rimi? Akam bilan men onamning qornidan onamning qornidan talashib tushganman. Akam xotinimni ko'ziga yoki xotinimni ala ko'z bilan qarasa menga rashk tuyg'usi, ya'ni rashk paydo bo'ladi. Ya'ni qarama deyman, bu meniki degan tushuncha bo'ladi. Ana endi sahoba kelib o'rtog'iga, bugun tanigan yoki erta keyin bir yil tanigan o'rtog'iga aytyaptiki, mana xotinim senga, ana bu yerdagi rashk, erkaklik g'ururi qani? O bu yerda siz yana tushunmayapsiz, qarang. O'sha payti bu voqea bo'lganda, mana shu imенно mana shu hadis aytilishidan oldin payg'ambar ana birodar, nima deydi, sahobalarni bir-biriga birodar qilib tutintirib qo'ygandan xabaringiz bormi? Birodar tutinadimi, ota o'g'il tutinadimi, odamda erkaklik g'ururi bo'ladi. Aytadida, men xotinimni senga qanday qilib beraman demaydimi? U shunday bir kechaga kirgizib yubormayapti-yu, taloq qilib beradi-yu uni. Taloq qilib bersa ham, u hozir данный момент xotini-yu, kissasidagi narsa bo'lsa, masalan, xotini данный момент. Xotinimni senga beraman deyishlik ahmoqlik bo'lishi kerak. Xo'p, yana qarang, mayli, bu sizni fikringizda ahmoqlik. Masalan, meni o sahoba 100% to'g'ri qilgan demayman. Chunki bu yerda bitta sahobani, masalan, u nima bor-ku, bilasizmi, bu voqeani ham bilasiz-ku inshaalloh, mana bu dinda endi nima qilgan payt Madinada nima masjidga kirib bavul qilgan nima bor-ku, Arobiy. Sahoba bavul qiladi, to'xtab turinglar, bavul qiladi. Endi qarang, o'sha ham noto'g'ri ish qilyapti. Endi o'shani ham u yoqdan bu yoqqa sudiravermaymiz-u. Hammani aqli har xil, sahobani hammasi 100% aqlli bo'lmagan-u. Tamom, sahobani aqli bo'lmagan. Demak, mana bu yerda nima deb to'xtalamiz? Mana bu yerdagi sahoba haqiqatan ham shu ishni qilganmi yo'qmi? Yo'q, bu yerda to'xtaladigan joyimiz Abdu, bu yerda bahslashadigan narsani o'zi yo'q-da. Subhanalloh, qarang, bu yerda bizni to'xtaladigan narsamiz, xo'p, o'sha sahoba mana shu qarorga keldi. Mana shu to'g'rimi, noto'g'rimi, masalan, o'sha shunaqa bir yaxshi niyatda o'shani amalga oshirmoqchi bo'ldi, lekin o'shani qilishga hech kim majbur emas. U просто для информация kelyapti bu yerda sanoda hadisda. To'g'rimi? Bu informatsiya nima uchun kerak? Просто o'sha sahobani nima deydi, shunchalik do'stiga, ana payg'ambar birodar qilib qo'ygan og'aynisiga shu darajada og'aynilik, o'zini og'aynisi ekanligini shu darajada bildirmoqchi, izhor qilmoqchiki, hattoki nimaga ega bo'lsa teng yarim unikini bo'lishini xohlayapti Allohning roziligi uchun. Tushunyapsiz? Bu yerda bir yomon bir illat yo'q bu yerda, masalan, qidirsak qanday u xotinini Elyor aka, hozir bir daqiqa, iltimos, bir daqiqa. Elyor aka, savolim borda, ana endi shu holatni aksini tasavvur qilsak qanday bo'ladi? Ayolni erga nisbatanmi? Ha, ayolga eriga nisbatan. Unaqa huquqni bermadi ayollarning ustidan sheplikni erkaklarga, ayollarni erkaklar ustidan sheplikni Alloh bermadi, yo'q, iloji yo'q uni tasavvur qilishni. Lekin erkaklarga berdi hukmni ayollar ustidan. Yo'q, hukmni berdi, berish hukmini bergani yo'q-da, masalan, mol qilinglar degan hukmni bergani yo'q. Nima dedi? Zashisa qilasan, ya'ni himoya qilasan dedi. Hozir bitta gapiryapti. Siz hozir provokatsiya uyg'otyapsiz-da, Elyor aka. Bu degani siz hozir dabdurustdan bitta o'rtog'ini chaqirib turib, talaq bo'ldi, ket, xotin. 3 oy din saqlab unga deysiz. Provokatsiya uyg'otyapsiz hozir siz. Bu ish noto'g'ri. Provokatsiya uyg'otayotganim yo'q men. Просто bu bitta hadisni ushlab olib, u yoqdan bu yoqqa surashni hojat yo'q demoqchiman. Siz nimaga shu noto'g'riligini tan olmayapsiz? Shu narsa bo'lmagan, noto'g'ri. To'qilgan demayapsiz. Nimaga bu? To'qilgan emas, u qanday tarixda siz to'qilgan devorasiz? Bo'lgan voqeani qanday to'qib? Bo'lgan voqea-ku. Bo'lgan voqea qachon bo'lgan? Payg'ambarimiz davrida bo'lgan. Qayerdan bilasiz bu davrda bo'lgan? Bo'lmasa hamma tarix kitoblarini yoqib yubora qolaylik, bitta Qur'on qolsin bo'lmasa. Bitta Qur'on qolsin bo'ldimi? Endi Elyor aka men qildimi, shundaymi, to'g'rimi? Bu qabul qiladi. Yo'q, men qaranglarda bitta narsani tushunmayapsizda, men uni yoqlayotganim yo'q, o'sha sahobani qilgan ishini, yo bo'lmasa shuni dindan deyotganim yo'q, to'g'ri deyotganim yo'q, biroq qilsin ham deyotganim yo'q. Просто для informatsiya kelgan hadisni olib, undan hukm chiqarish, uni bir joyga sudrash, o'shandan bir dinni chuqalab yomon ko'rsatish nima keragi bor? Для informatsiya nima uchun kerak bizga? U informatsiya bizga nima bor? Yana tushunyapsiz. U Alloh qarang, u для informatsiya nima uchun kelyapti bu yerda? Nima uchun o'sha keltirilyapti для informatsiya? O'sha joyda o'sha sahobani xuddi anu aqli noqislik qilib, qazoyi hojat masjidda qilgan, aqli noqislik qilib qilgan noto'g'ri ishini orqasidan qilgan, xuddi bu ham o'shanaqa bir noto'g'ri ish qilayotgan taqdirda ham, lekin bu yerda uni Allohning rasuli buyurib birodar tutintirgan birodariga Allohning roziligi uchun shu darajada unga hamma narsasini berishga roziki, uning uchun hamma jonini kerak bo'lsa o'sha moli dunyosini yarmini berib yuborishga tayyorligini u ko'rsatmoqchi bo'lyapti, lekin noto'g'ri yo'l bilan ko'rsatayotganini tushunmayapti o'zi. Tushunyapsizmi? Tushunib turibmiz o'sha Allohning yo'lida yarmini berishini tushunib turibmiz. Ha, bo'ldi, nima payg'ambar aytgan yo xotiningni berasan, molingni ber, xo'p. Nimaga endi yana payg'ambarga olib borib yopishtiryapsiz? Kim sizga payg'ambar aytgan dedi? Hech kim payg'ambar aytgan demayapti bu yerda. Yo, u o'zidan o'zi qila olmaydi-yu, masalan. Qanday o'zini o'zi? Masalan, hozir siz bilan men o'zimiz gapirib o'tiribmiz, tilimizga o'zimiz xo'jayinmiz-u, payg'ambar hammani tilini boylab qo'yadi. Xo'jayin bo'lsa, uni gapi hadisda kelmasligi kerakda. Kim u bitta sahoba, bu noto'g'ri qilgan, uni sahih hadis qilib nima ma'no bor unda? Qarang, siz hozir noto'g'ri tushunchada ekansizda. Kim aytdi sizga hadis kitoblarda faqat payg'ambarning gapi kelishi kerak degan? Unaqa gap yo'q u. Sahobalarning gapi qilib yotibdi. Umuman keragi yo'q. Kim aytdi menga hadis kerak deb? Yo, sizga kerak demayapman, yana nima bunaqa deysiz? Men sizga hadis kerak demadim-ku. Siz bitta narsani ana hisob kerak narsa bizga. Dilay nima informatsiya beradi u narsa bizga? Dinni tushunishingiz uchun. Qanday nimani tushunaman men unda dinni? Xotinimni berib, bu xotin kak bitta bilan itu borib ket naringga deb berib yuboradigan. Yo, agar shunda, agar siz bu provokatsiya bo'ladi. Siz provokatsiya iltimos, noto'g'ri gapirasiz. Siz noto'g'ri tushunib bo'lsangiz, yo, qarang, agar siz shunday tushunayotgan bo'lsangiz, aqlingiz shunga yarasha ekan. Bo'ldi, men boshqa gapim yo'q. Men aqlim shunga yarasha. Chunki siz noto'g'ri gapirib turganingizni tan olishingiz kerak bu yerda. Mayli, xo'p, axir noto'g'ri gapirayotgan bo'lsalar, mayli, xo'p. Endi boshqa temaga o'taylik. Elyor aka, siz qanday tushunasiz? Haj marosimi qanday bo'lishi kerak sizningcha? Haj marosimi payg'ambarimiz qanday qilgan bo'lsa, o'shanday qilishimiz kerak. Men hozir sizga payg'ambaringiz, ya'ni to'qima diningizda payg'ambaringiz qanday qilganini keltirib bersam, siz ham shunday qilasizmi hozirgi haj marosimlarini? Men hozirgi ma'nolar qilayotgandek qilolmayman, chunki bularda hozir buzilgani juda, namoz, haj hammasi ancha-muncha buzilib ketgan. U hadisda shunday degani emas. Ular hozir bularni siz aytayotgan, agar bularni qilayotgan narsasi bo'yicha keltirib beraman desangiz, men uni bular hozir Bilol bir daqiqa, iltimos bo'lmay turinglar. Ayni kelgan paytda hech kim javob bera olmagan hadis bo'yna kelmadi. Bular qilayotgan narsalari payg'ambarni aytganini qilmayapti. Ya'ni payg'ambardan yaxshiroq o'rnak sifatida qilmayapti. Masalan, payg'ambar aytadiki, avratini chiqarib, buni mana avratini chiqarib hajda aylanadi degan hadis bor. Muslimda keladi. Ana endi hozirgi kunimizda biz sizni to'qima dini qani odam? Udarismi ordilaringizni? Axi. Yo'q, o'zi ketdi, o'zi ketdi. Internet yaxshilamay qoldi shekilli. Ayni ketayotgan. Tapsni yoping. Nimani yopsa? Bilol, sizda bor-ku adminlik. Men tegmadim. Zapsni.